Juda og'ir. Tayyorgarlik juda og'ir bo'ldi. Chunki men qizimni yo'qotdim. Bilaman, hozir u meni ko'rib turibdi. Meni tomosha qilayapti. Meni duolar qilib turibdi. Men unga va'da bergandim. Men unga jahon chempioni bo'laman deb va'da bergandim. Men uni juda yaxshi ko'rardim. You made her that promise. Now you shock her, of course, you're next in line. It's fight for my daughter. It's victory for Men bu jangni va g'alabamni qizimga bag'ishlayman. I promise for my daughter I wanna Men qizimga jahon chempioni bo'laman deb va'da bergandim. U menga doim ishonardi. I did it. I know this. Menga imkoniyat bering va men buni uddalayman.